Ziba bilasmi, siz albatta asal haqida ko'plab ma'lumotlarga egasiz va ayni lavhada ham shu haqda so'z boradi. Asallar albatta 7 xazinaning biri, asalni 40 dardga davo deb hisoblashadi xalqimiz. Shu bois ham asalarchilik tarmog'i bugun yanada kengayib, bu faoliyat turi bilan shug'ullanuvchilar soni ortib bormoqda. Albatta, islom muhimi shundaki, bahor kelishi bilan asalarchilar ari ishlarini, inlarini asal olish mumkin bo'lgan eng muhim nuqtalarga o'rnatishi yaxshi asal olishni kafolatlaydi. Xullas, qiziq jarayon hisoblangan ushbu faoliyat turi haqida muhbirimiz so'z yuritadi. Fasllar kelinchagi bahor kelishi bilan atrof o'zgacha go'zal libosga burkanadi. Ayniqsa guldan gulga qo'nib asal yig'ayotgan asalarilar harakatida ham tabiatning o'ziga xos mo'jizasini ko'rish mumkin. Bu tinim bilmas hasharotlar inson salomatligi uchun koni foyda ne'matini yig'ish barobarida qishloq xo'jalik ekinlarini changlitish jarayonida ham faol qatnashadi. Statistik ma'lumotlarga agar to'xtalib o'tadigan bo'lsak, biz yeyotgan 3 ta mahsulotdan har 2 tasi, demak, asalarilarni changlatilishi yordamida yetishtiriladigan mahsulotlar hisoblanadi. Mevali bog'larni asalarilar bilan changlatish natijalariga ko'ra, shaftoli daraxti 1.2, olma daraxti 3.2, xurma daraxti 4.1, nok daraxti 4.7, o'rik daraxti 4.9, olma daraxti 5.3, gilos daraxti 6.4 barobarga oshganini kuzatish mumkin. Asalarlar bilan changlatilganda hosildorlik 8-9-10 barobargacha oshib boraveradi. Gullar ochilishida 10% ochilganda butun bog'da asalarlarni olib kelib, uyalarni o'rnatamiz. 100% ochilguncha asalarlar o'zi changlatib, hosilimizni oshirishga yordam beradi. Misol uchun bitta daraxtimizdan birinchi yilda 500 gram hosil kutyapmiz. Asalarlar orqali 600-700 gramgacha oshirish imkoniyatiga ega bo'lamiz changlatilganda. Oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish va aholining daromad manbalarini kengaytirish maqsadida Toshkent viloyatida ham asal arichilik sohasida salmoqli ishlarni kuzatish mumkin. Xususan 2019 yil 70 nafar oila asal arichilik tadbirkorligini boshlagan bo'lsa, hozirda bu ko'rsatkich 300 taga yetgan. Qibray tumanida ham ushbu sohaga bo'lgan e'tibor yuqori. Birgina 16 yoshli Suhrabjon uy sharoitida o'zining kichik tadbirkorligini boshlab yuborgan. 40 ta asal bilan boshladik. 40 ta aslida o'zi ko'p, lekin menga shu adam, tog'alarim, dodamning yordamida shu qolman. Hozirda o'sha 40 ta asalar nechtaga ko'paydi deb o'ylaysiz? Hozirda 60 ta oila bo'ldi. 60 ta, ya'ni asalarlar oilasi mavjud. Daromadlar qanday? Bitta asalar oilasidan 15 kilogacha asal olish mumkin. Bir yilda eng ko'pi bilan 3 marta asal olish mumkin. Daromadlarchi? Bir mavsum davomida 780 million daromad oldim. Joriy yil holatiga ko'ra Toshkent viloyatida boqilayotgan asal arilar oilalari 66152 dona. Yetishtirilayotgan asal hajmi 1550 tonna. Eksport qilingan asalari paketlari 20558 ta. Mahalliy sharoitda yetishtirilgan ona arilar 65000 donani tashkil etadi.